jondor tumanidagi 2 son kasb hunar maktabida ochiq eshiklar kuni tadbiri tashkil etildi unda maktab bitiruvchilariga kasb hunar maktabi haqida batafsil ma'lumot berib o'tildi ozbekiston respublikasi prezidentining iki ming o'n to'qqizinchi yil oltinchi sentyabrdagi professional ta'lim tizimini yanada də takomillashtirishga doir qo'shimcha chora tadbirlar to'g'risidagi farmoni imzolangan bo'lib mazkur farmonga asoslanib viloyatdagi mavjud sakson bitta kasb hunar kollejining oltmish beshtasi optimizatsiya qilindi ya'ni yigirmata kasb hunar kolleji negizida kasb hunar maktablari tashkil etildi professional ta'lim muassasalariga yirik korxona va tashkilotlar zavod fabrikalar biriktirildi unda har bir ta'lim muassasasi soha yo'nalishiga qarab o'ziga mos korxonada ta'lim va amaliyot uyg'unligi asosida o'qishni tashkil etish imkoniyatiga ega bo'ldi jondor tumani ikkinchi son kasb hunar kolleji ham hozirgi kunga kelib malakali mutaxassislar tayyorlab berishda yetakchilik qilib keladi ma'lumot o'rnida aytish mumkinki hozirda mazkur kasb hunar maktabi zamon talablaridan kelib chiqib sotuvchi nazoratchi yakka tartibda kiyim tikuvchi traktorchi mashinist asalarichi b yoki b c toifali haydovchi raqamli axborotlarni qayta ishlash ustasi elektrik avtomobil dvigatellarini tashxislash va ta'mirlash yo'nalishlarida o'quvchilarga kasb hunar sirlari berib keladi ahamiyatli jihati shundaki o'quvchilarga umumta'lim maktablaridan farqli o'laroq kasb hunar maktabida ham bilim olish ham kasb hunarga ega bo'lish uchun barcha sharoitlar yaratilgan bundan tashqari barcha yo'nalishdagi o'quvchilar uchun ta'lim muassasasining o'zida tikuvchilik to'quvchilik sexlari savdo shaxobchalari issiqxonalar kabi bir qator yo'nalishlarda kichik tadbirkorlik tashkil etiladi yoshlar bu yerda ham o'zlariga maqbul bo'lgan yo'nalishda tadbirkorlik faoliyati bilan shug'ullanishlari uchun zarur bilim ko'nikma va malakalarga ega bo'ladilar ham oliy o'quv yurtlarida bilim va ko'nikmalarni yanada oshirish imkoniyati bo'ladi maktabda tashkil etilgan ochiq eshiklar kunida o'quvchilarga kasb hunar maktabidagi yo'nalishlar va o'quvchilar uchun yaratilgan sharoitlar haqida batafsil ma'lumotlar berildi mana bugun jondor tumani ikkinchi inson kasb hunar maktabida tumanimizdagi mavjud bo'lgan umumiy ta'lim maktablarining to'qqizinchi sinf bitiruvchilari ishtirokida hamda ularning ota onasi ustozlari ishtirokida kasb hunar maktabimizning moddiy texnik bazasi mavjud yo'nalishlari hamda ularning bitiruvchilarning kasb hunarga bo'lgan qiziqishini e'tiborga olgan holda ochiq eshiklar kuni tashkil qilindi jondor tumani ikkinchi son kasb hunar maktabi tumanimizda mavjud bo'lgan korxonalar bilan kelishgan holda to'qqizta yo'nalishda uch yuz ellik bir nafar bitiruvchilarni kasb hunarga o'rgatib kelmoqda bugungi kunda jami beshta yo'nalish bo'yicha bir yuz ellik besh nafar bitiruvchimiz mavjud bo'lib tumanimizning korxona va tashkilotlari bilan ularning bandligi hamda keyingi E, ishchi jarayonlarda ularning bandligini ta'minlash maqsadida shartnomalar va kelishuvlar amalga oshirilmoqda yondor tuman kasb hunar maktabida e, yana bir ustuvor vazifalardan biri kasb hunarni o'rganish bilan bir qatorda xorijiy tillarni o'rganishga ham e, keng imkoniyat yaratilgan xorijiy tillardan bo'lgan sertifikatlarni olishda hamda keyingi faoliyatida shu kasb bo'yicha xorijiy tillarni qo'llanishda işte, e, bir qator ishlar amalga oshirilgan har bir yo'nalishlar o'quvchilari tomonidan tayyorlangan ko'rgazmali chiqishlar o'quvchilarda kasb hunar maktabi faoliyatiga katta qiziqish uyg'ota oldi ta'lim muassasasi bilan to'liq tanishtirilgach ularga kasb hunar maktabiga hujjatlar topshirish va o'qishga kirish bilan bog'liq masalalar ham tushuntirib o'tildi